Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan iPhone 14 korobkasini ochib ko'ramiz. Bu bitta iPhone Apple sentabrda bo'lib o'tgan prezentatsiyasida ko'rsatilgan yangi gadjetlardan bittasi. To'rtta telefon ko'rsatishdi etdi. iPhone 14 biz bugun ko'rsatganimiz iPhone 14 Plus u keyinroq oktyabr boshida chiqadi. Uni ham xudo xolisa zakaz qilganmiz. Kelsa xudo xolisa uni ham ochib ko'rib videosini qilamiz. Keyin iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max. Bu bir xil razmerda bo'ladi iPhone 14 Pro bilan iPhone 14 Plus, iPhone 14 Pro Max bilan bir xil razmerda bo'lishadi. Ya'ni 6.1 inch razmerda. Endi bu yangi chiqqan ranglardan bittasi ko'k. Endi ochib ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Telefonni ochib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, yangi ko'k rangi juda ham chiroyli. Oldingi iPhone 13 ko'k rangidan ochiqroq ekan. Ya'ni o'tgan yil chiqqan 13 Pro ko'k rangi yaqinroq ekan. Ko'rib turganingizdek, Pro bilan oddiy iPhone'larning farqi, iPhone 14 yoki 13, 12 dan farqi, Pro bilan farqi, oddiylarda orqasida glansiy bo'ladi, Pro'larda mattivi qilishgan. Ko'rib turganingizdek, bir xil razmerda. Chetlari har doimgidek 14 da alyuminiyum bo'ladi. Yangi 14 Pro'larda, 13 Pro'larda temir qilishgan. Ustidagini olamiz. Yo'q. Chetga qo'yib turamiz. İçide her dönemde de nesli charger'ı lekin charging brick deydi. Onu ise 12'den boşluğa adışmasam çıkartışma yaptı. Çünkü karokyası soruşma yaptı. Her dönemde de dokumentasyalı. Bakın yenge de nesli yok. Karokyasını çeşit yapıp koyamızı. Fakat şu kameraları sal kod doğru. Ki photonic engine diye nesli koyuşken şu bu telefonda yangi telefonni olingan rasmlar sal detalliroq chiqishi mumkin. Keyin yana bu iPhone 14 Pro dan farqi ko'rib turganingizdek, bunda notch bor. iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max'da ularda mana kichkinagina nima desam bo'lar ekan, hozir ular dynamic island deb atashyapti. Ben misol uchun men nojimda chetiga qo'shilib turgan bo'lsa, u sal undan ajralib chiqib turadi. Uni otini Dynamic Island deb aytishyapti. U bilan har xil anaqa funksiyalari bor. Misol uchun timerlarni qo'ysangiz, yoqsangiz, mana shu ko'rsatib turadi qancha vaqtga, uni ustiga bossangiz, xuddi bitta knopkada ishlaydi bu ham. Keyin misol uchun musiqani yoqib qo'ysangiz, chiqib ketsangiz, kamta musiqani qaysi musiqa orqada ishtana qo'yilib turganini ko'rsatib turadi. Yana farqlardan bittasi promotion'i bor iPhone 14 da, iPhone 14 Pro da promotion'i bor. Bunda yo'q. Bunda 60 GHz iPhone 14 Pro da yoki 13 Pro da 120 GHz. Keyin yana misol uchun nima demoqchimanki, misol uchun 14 yoqamiz, bu qo'limdagi, bu qo'limdagi 13 Pro. Misol uchun bu application'ga kirganingizda misol uchun kalendarga kirib ko'rsatishga harakat qilaman. Misol uchun bunda tepadan pastga bunda ochsa ko'rsatganingizda yozuvlarni o'sha uchib chiqayotgan paytda yozuvlarni ko'rsa bo'ladi. Misol tezroq qilsa ham misol uchun ko'rish mumkin. Lekin 14 da misol uchun bunda tez qilsa xiralashib ketadi yozuvlar, o'qishga ulgurmaysiz. Keyin xuddi mana misol uchun 120 GHz telefonlarda telefon tez ishlayotganga o'xshab ko'rinadi. Lekin 60larda u sekroq ishlaydi. Misol uchun zagruzhka qilsa sal sekroq bo'ladi. Oddiy odamga bilinmaydi, lekin misol uchun mana shu o'ng qo'limda 14 bilan iPhone 14 bilan 13 Pro'ni bir-biriga qilib tursam, solishtirsam
bilmiyorum korumadım kamerada, lakin menge şunda bilim attı. Sal işte siz bilmedi, lakin adi adam gibi salçam, adi adam gibi salçam, on tur alıp salçam işte görse, ne kadar sekin bilmiydi, tezli, lakin pro gibi sal işte siz, sal tez rastlaşım mümkün. Şu farkı, ki yani on tur pro lede, on tur pro max lede, kamerası üçte. Kamerasını birinci mette ancadan bira Apple'a muzgatırıştı. Her daim 12 megapiksel bolardı. Şimdi asosiy kamerası şimdi 48 megapiksel bolardı. Bu dükkanı yaxshiroq rasmini olsa bolardı. Keyin yana bunda haliyam xuddi 13 Pro lagi 13 iPhone 13 lagi o'xshab chipi A15 bo'ladi. A15 bo'ladi. Lekin iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max dedi. A16 bayonik chipli bo'ladi. Sal tezroq ishlaydi. Lekin prezentatsiyada aytib o'tishdi uni ham, hali ham o'sha A13 chipi ham istamayman qaysi iPhone'da chiqqan A13 chipi ham 3-4 yil oldin chiqqan bo'lsa ham, hali ham unaqa joy orqada emas, hozirgi chiqayotgan iPhone'lardan. Xullas, tezli telefonni tezlikdan xavotir olmasdan ham bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, iPhone 14 Pro lada, iPhone 14 Pro Max lada yangi narsa qo'yishdi. Always on display deydi. Ya'ni ki misol uchun bu 14 da telefoningiz o'chirsangiz, umuman o'chadi. Buni qo'yib qo'ysangiz o'chib turibdi. Lekin 14 Pro bilan 14 Pro Max dedi, telefoningizni blokka qo'yganingizdan keyin ham ekrani xuddi shunda turadi, sal xiralashadi, energiyani saqlab turadi, lekin ekran sal o'shani ekran sal xiralashadi, lekin hali ham misol uchun sizga telefonlar bo'lsa yoki sapshenlar kelsa ko'ra olasiz. Misol uchun hozir bu azginadan keyin o'chib qoladi. Uni buni o'chib qolishi siz ko'ra olmaysiz. Lekin ko'rmoqchi bo'lsangiz, bunday bosasiz, ko'rinadi. Lekin unda bosish shart emas. Shundoq o'zi xira bo'lsa ham ko'rinib turadi. Shu narsa yengillik bo'ldi. Eng katta yengilikdan bittasi. U narsa Android telefonlarda 4-5 yil oldindan biri bor. iPhone endi qo'shdi shu narsani. Keyin yana bitta narsa iPhone 14 Pro Max dedi. Misol uchun ekranni yorug'ligi iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max'da 2000 netgacha chiqadi. Bu degani misol uchun quyoshli kunda tashqariga chiqsangiz, ekran tinni bo'lib turadi, yop-yorug' bo'lib turadi. Misol uchun 14 Pro, 14 larni oddiy 14, 14 Plus Plusdan sal ular ekrani sal xiraroq bo'lib turadi. Chunki bularniki adashmasam atigi 1000 nits. Bu degani iPhone 14 Pro bilan iPhone 14 Pro Max'larning ekrani bulardan iPhone 14 Plus'dan 2 barobar yorug'roq ko'rinadi. Misol uchun telefoningiz. Shu keyin yana bitta narsasi shu bu iPhone 14 boshlanish narxi Amerikada misol uchun $800 hisoblanadi. $800 bu deganiki misol uchun shu Samsung Galaxy S22 ham xuddi shu narxda, lekin ularda hali aytayotganimdek 120 GHz xuddi iPhone 14 Pro lagi o'xshab, lekin bir xil narx bo'lsa ham ularda funksiyasi ko'proq. Misol uchun o'sha refresh rate 120 GHz ularda ham narxi bir xil. Shu narsasi. Keyin yana xuddi Google Pixel 6 ham bor. U ham u naborot bundan $200 arzonroq i unda o'sha high refresh rate bor. 120 GHz bo'lmasa ham 90 GHz. iPhone 14'dan tezroq ishlaydi. Yo'masam yana bitta yangi telefon chiqdi, Nothing Phone degan. U ham u juda ham arzon, $500 atrofida adashmasam, lekin unda ham o'sha high refresh rate bor, ya'ni o'sha 120 GHz. Bular iPhone 14 hali ham 60 GHz. So shu yangi telefonlar chiqqandan keyin ofitsialni Apple magazinidan boshlanish narxi, eng boshlanish telefon iPhone SE $429 boshlanadi. Keyin hali ham iPhone 12 ni sotib olsangiz bo'ladi, u $600 boshlanadi. iPhone 13 mini ni $600 olishingiz mumkin. iPhone 13 $700, iPhone 14 bugun ko'rayotgan telefonimiz $800 boshlanadi. iPhone 14 Plus $900, iPhone 14 Pro $1000, iPhone 14 Pro Max $1100 boshlanadi. Yana ko'p gapirishadigan narsaligi iPhone'larda hali ham yo'q deyishadigani bu USB-C porti. Misol uchun iPhone'lar hali ham Lightning port ishlatishadi. Adashmasam
birinchi marta Lightning port iPhone 5'de tanıştırılgan. Şundan beri o'zgarmaydi. Qolgan telefonlar hammasi allaqachon o'sha USB-C portga o'tib olishgan. Bu sabablardan bittasi, misol uchun, hozir chiqayotgan hamma gadjetlar o'sha charger hammasini o'sha USB-C port bilan chiqadi. Bu degani nima deganiki, misol uchun, bitta charger bilan, misol uchun, telefoningizni, kompyuteringizni, planshetlaringizni, hattoki o'sha Bluetooth naushniklaringizni ham bitta charger bilan charger qilsangiz bo'ladi, zaryadga qilsa bitta charger bilan zaryadga qilsa bo'ladi. Bu degani, misol uchun, telefonni zaryadga qilishga alohida zaryadga, kompyuterni zaryadga qilishga alohida zaryadga olib yurish shart emas. Bitta zaryadka bilan hamma narsani zaryadga qilish qilsa bo'ladi. Ana shu narsani rosa gapirishadi, iPhone hali ham qilmaydi deb. Menimcha, misol uchun, yaqin oralarda bo'lib qolsa kerak. Keyin yana bitta o'sha narsasi, bitta o'sha refresh rate hali ham 62 GHz, 800 dollar bo'lishiga qaramasdan, o'tib turganda Samsung Galaxy S22 yoki o'sha Pixel 6 li, Nothing Phone li bunda narx bilan bir xil bo'lsa yoki arzon bo'lsa ham, ular ushbu narsani telefonlarga joylashtirishgan. Lekin iPhone'da bu narsani olmoqchi bo'lsangiz, iPhone 14 Pro olishingiz kerak yoki iPhone 14 Pro Max olishingiz kerak. Qaysiki ular ushbu 1000 dollardan boshlanadi, qimmatroq. Shu boshqa nima desam bo'ladi? Hozircha shu 14 plus kam kiyotdi, ham yo'lda kiyotdi. Uda xolisa kelishi bilan uni ham videosini chiqaramiz, solishtirib ko'ramiz razmerlarini, boshqa narsasini. Uni farqi faqat shu razmerda bo'ladi. Qolgan hamma narsasi bir xil, 14 iPhone 14 bilan. Videoga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar iltimos, kanalimizga obuna bo'lsinglar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr. Rahmat.